Videoregistrator qo'ymoqchi bo'lib yurgan aka ukalarimiz uchun mana hozir Sergelidan oldim. Man bu brendni birinchi marta ishlatishim. Hozir mana endi ochilyapti. Hop, T30, uchta kameraligi. Так, Wi-Fi bor, 1 yil garantiyasi bor ekan. Так, ochib ko'ramiz, bismillah. Bu dizayni zo'r lekin, okalar. Bu yaxshi tarafi nima, man buni oldim boshqa registratorga nisbatan. Mana shu yerda o'zida uchinchi kamera salonga alohida chiqar ekan mana. Bemalol burib ishlatsanglar bo'lar ekan. Так. Mana. Xuddi shu holatda установка qilib qo'ysanglar bo'ladi. Так, bu yoqda mana tagida kitobchasi. Двигатель ga tiqib ishlatib ko'rsak. Так, bu yoq taraf ishladi. Endi bu yog'i. Bu ovozlari zo'r. Bu videoregistratorni biza Sergeli bozoridan 470 ming degan joyda talashib, bor yo'g'i 10 ming so'm arzoniga oldik. 460 mingga. Mana bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Xullas, zo'r. Tavsiya qilaman, пока yaxshi. Izohlarni qoldiringlar, kim qanaqa videoregistrator qidiryotgandi, necha pul atrofida. Buni oldi orqasi bor ekan, u arzonroq. 380 ming deyishdi, u Lenovo brendda ekan. Shunaqa gaplar. Bitta narsani aniq ayta olaman, okalar, mana. Mana shunda turganda o'zi, hop, mana bu yoq tarafida задний kamera bu yoqqa tushib qolyapti. Yomon emas, o'rtacha. Salonlari ham yaxshi, o'rtacha. HD formatda olyapti menimcha, chunki bu 2K emas, точно 2K bo'lganda balki bunaqa качество da olmasdi. Качество si pastroq, Lenovo sal tiniqroq bundan. Endi mana bunaqa anaqalari bor, kameralari bor, shunga ishqiboz bo'lgan bo'lsanglar bo'ladi ishlatib turishga. Olsanglar bo'ladi, ishlatib turishga yomon emas. Lenovoni ham bitta ko'rsatamiz, xudo xohlasa, alohida обзор qilamiz Lenovo uchun.